بسم الله الرحمن الرحيم. تقسيم الفعل إلى لازم ومتعد. فعلين لازم ومتعديجا بولنشا. ينقسم الفعل إلى لازم ومتعد. فعل لازم ومتعديجا بولناد. فاللازم ما لا ينصب المفعول به كخرج وفرح. لازم مفعول به نصب قلميدجان فيلدر. مثلا خرج زيد. زيد چقت ديش بلان تجلنجان مانان براد. فرح محمود. محمود خرسند بولده tugallangan ma'noni beradi. O'zbek tilida o'timsiz fe'l deyiladi. Ya'ni maf'ulga o'tib ketmaydi degani. Wal muta'addi ma yansibuhu. Muta'addi maf'ul bihni nasb qiladi. Wa huwa arba'atu aqsamin. Demak, mutaaddi degani o'zbek tilida o'timli fe'l deyiladi. O'timli deganining ma'nosi maf'ul bihga o'tadi degani. Va u 4 qismdir. Qismun yansibu maf'ulan wahidan va huwa kathirun ka kataba ad-darsa va fahima al-mas'alata. Birinchi qism bitta fe'lni nasb qiladi va u ko'pdir degani bitta fe'lni nasb qiladigan fe'llar judayam ko'p degani. Masalan, darsni yozdi, masalani tushundi. Bunday fe'llar ko'p dedik. Va qismun yansibu maf'ulayni asluhuma mubtada'un va xabarun. Yana bir qism fe'llar ikki maf'ulni nasb qiladi. Bu ikki maf'ulning asli mubtada va xabar edi. Va huwa bu fe'llar zonna gumon qildi, xola xayol qildi, hasiba hisobladi, za'ama gumon qildi, ja'ala qildi, adda sanadi, haja o'yladi, hab o'yla va tufidur rujhana. Bu fe'llar gumonni ifoda etadi. Va ro'a ko'rdi, alima bildi, vajada topdi, alfa bildi, daro bildi, ta'allam bil va tufidul yaqina. Bular ishonchni ifoda etadi. Va sayyara aylantirdi, radda qaytardi, taroka tark qildi, taxiza oldi, ittahoza qilib oldi, ja'ala qildi, vahaba berdi. Tufidut tahvila. Bu fe'llar aylanishni ifoda etadi. Nahvu zonantul muxbiro sodiqon. Xabar beruvchini rostgo'y deb gumon qildim. Zonan fe'l, tu fa'il, al muxbiro birinchi maf'ul, sodiqon ikkinchi maf'ul. Agar biz fe'lni olib tashlasak, al-muxbiru sodiqun, xabar beruvchi rostgo'ydir bo'lib mubtado va xabar vujudga keladi. Shu mubtado xabarga zonna fe'li kirganidan keyin mubtado xabar ikki maf'ulga aylanib qoldi. Xiltul fajra toli'an. Tong otdi deb xayol qildim.
Bu ham xuddi shunday. Avvalgi fe'l kabi. Va qismun yansibu maf'ulayni. Laysa asluhuma mubtada'an va xabaran. Yana bir qism fe'llar ikki maf'ulni nasb qiladi. Ikki maf'ulni asli mubtada va xabar emas. Mubtada xabar bo'lmagan. Bu fe'llar a'ta ato qildi, sa'ala so'radi, manaha berdi, mana'a man qildi, kasa kiydi, albasa kiydirdi. Nahu a'taytul muta'allima kitaban. Ta'lim oluvchiga kitobni berdim. A'toy fil tu fa'il al-muallima al-maf'ul awwal kitaban maf'ul thani. Endi fe'lni olib tashlasak, al-muta'allimu kitabun deb jumla yasab bo'lmaydi. Asli mubtada xabar emas. Va manahtul mujtahida jaizatan. Tirishqoq o'quvchiga mukofotni berdim. Bu ham xuddi shunday. G'ayratli o'quvchi mukofotdir deb bo'lmaydi. Masalan, manaxtu fe'lini olib tashlasangiz. Va qismun yansibu salasata mafa'ila. Yana bir qism 3 ta maf'ulni nasb qiladigan fe'llar. Va huwa va ular ara ko'rsatdi, a'lama bildirdi, anba'a nabba'a akhbara khabbara xabar berdi, haddasa gapirib berdi, so'zladi ma'nosida. Nahvu astaizu billah kazalika yurihimullohu a'malahum hasaratin alayhim. Baqara surasi 167 oyatda Alloh ularga amallarini o'zlariga hasrat bo'lganini ana shunday qilib ko'rsatadi degan oyatda yuri fe'l muzori him birinchi maf'ul a'malahum izofa bo'lib ikkinchi maf'ul hasaratin uchinchi maf'ul bo'lib kelyapti. Va iza zida fi awwali thulasi lazimi hamzatun aw du'ifa thanihi sara muta'addiyan li wahidin. Agar sulosi lozim fe'lning avvaliga hamza ziyoda qilinsa yoki ikkinchi harfi ikkilantirilsa, ya'ni ko'paytirilsa, unda bir maf'ulli mutaaddi fe'lga aylanib qoladi. Masalan, xoraja chiqdi lozim fe'l edi, a? Endi oldiga hamza qo'yib axroja desak chiqardi. Zayd kimni yoki nimani degan demak maf'ul kerak bo'ladi. Axroja zaydun al-fulusa min kisihi. Masalan, Zayd cho'ntagidan pulni chiqardi desak, demak pulni maf'ul bi kerak bo'ladi. Yoki fariha xursand bo'ldi Mahmud dedik. Endi farraha desak xursand qildi Mahmud Zaydni. Ana mutaaddiga aylanib qoldi. O'timli fe'lga aylandi. Bittasiga oldiga hamza qo'ydik, ikkinchisiga tashdid qo'ydik. Va in kana mutaaddiyan li wahidin sara mutaaddiyan li ithnayni ka aqra'a wa fahhama.
agar fe'l bir maf'ulli o'timli fe'l bo'lsa, u ikki maf'ulli o'timli fe'lga aylanadi. Masalan, qara'tul kitoba bo'lsa, o'qidim kitobni, bitta maf'ul kerak bo'lardi. Endi aqro'a bo'lsa, o'qittirdim bo'ladi. Aqro'a o'qittirdi palonchi pistonchiga kitobni bo'lib ikki maf'ulli fe'lga aylanadi. Yoki fahhama, fahimtul mas'alata, masalani tushundim edi. Endi fahhama bo'lsa tushuntirdi fulanun fulanchiga nimani bo'lib ikki maf'ulli fe'lga aylanadi. O'zi asli bu bir maf'ulli fe'l edi-da. Endi oldiga bittasiga hamza qo'ydik, bittasiga tashdidli qilib ikkilantiruvdik. Bu ikki maf'ulli mutaaddi fe'lga aylandi. Va idza kana mutaaddiyan li wahidin yakunu mutawi'uhu laziman. Agar bir maf'ulli mutaaddi fe'l bo'lsa, uning mutova'asi lozim bo'ladi. Mutova'a avvalgi fe'lning natijasi deb tarjima qilsak bo'ladi. Masalan, hozir misoldan tushuntirib beraman. Kasartul hajara fankasara. Sindirdim toshni. Bas sindi. Shu yerda kasar fe'l tufoil al-hajara maf'ul bih. Toshni sindirdim desam, bu yerda o'tirgan o'quvchilar ishonishmaydi. Bo'lish mumkin emas deydi. Tosh qattiq, u sinmaydi deydi. Shunda natijasini men aytib, fan kasara, bas sindi tosh. Demak, fe'l fa'il bo'ladi-da, maf'ul kerak emas endi. Sindi tosh. Mutova'a deb ani keyingi fe'l aytiladi. Natijasi nima bo'ldi? Va dahrajtuhu. Keyin nima qildingiz desa, toshni yumalatdim. Fatadahraja bas yumaladi. Yumalattim toshni. Fe'l fa'il toshni maf'ul bi. Mutova'asi uning natijasi yumaladi u. Demak, men baland joyda tog'da turgan ekanman. Toshni avval sindirdim, keyin dumalatib yubordim. Yumalatib yubordim. Tadahraja bu lozim fe'l bo'ladi. O'tim siz. Yumaladi tosh. Bo'ldi. Va jama'tul fawaida fajtama'at. Foydalarni jamladim. Maf'ul bitta bo'lib turibdi. Fajtama'at jamlandi foydalar. Va in kana muta'addiyan li ithnayni yakunu mutawi'uhu muta'addiyan li wahidin. Agar ikki maf'ulli o'timli fe'l bo'lsa, uning natijasi qoldig'i bir maf'ulli bo'ladi. Bir maf'ulli fe'l bo'ladi. Masalan, allamtuhul hisoba fata'allamahu. O'rgatdim unga hisobni. Unga hisob kitobni o'rgatdim. Keyin u o'rgandi uni. Shu yerda allama fe'l tu fa'il hu. Birinchi maf'ul al-hisab, ikkinchi maf'ul. Uning mutovisi, natijasi o'rgandimi, o'rgana olmadimi? Haligi juda ham qaysar o'quvchi ekanda. Yo, uni o'rgatib qo'ydim. Ta'allama fe'l hu maf'ul bihi. Ya'ni bitta maf'ulli fe'lga aylandi. Tamrinun mashq. Nayyizil af'ala al-lazimata wal-muta'addiyata fil ibaratil atiyati. Quyidagi iboralarda lozim va muta'addi fe'llarni ajrating. Demak, bu uyga vazifa bo'ladi, men tarjima qilib beraman. Astaizu billah, innamal mu'minuna ikhwatun. Faqatgina mu'minlar bir-birlariga aka-ukadirlar. Akani ahun deydi arab tilida. Shuni ko'pligi
ixvatun bor, ixvanun bor. Ixvanun bo'lsa shunchaki aka uka bo'ladi, ixvatun bo'lsa tug'ishgan aka uka bo'ladi. Fa aslihu bayna akhawaykum. Aka ukalaringiz o'rtasini isloh qilinglar. Battaqulloha la'allakum turhamun. Allohdan qo'rqinglar, shoyat rahim qilinsangiz. Hujurot surasi 10-oyat. Va awfu bi ahdillahi idza ahadtum va la tanqudul aymana ba'da tawkidha. Nahl surasi 91-oyatda agar ahdlashsangiz Allohning ahdiga vafo qilinglar. Qasamlarni ta'kid qilinganidan so'ng buzmanglar. Tarol mu'minina fi tarahumihim va tawadihim va ta'atufihim kamathalil jasadi idza ishtaka udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahari wal-humma. Ko'rasiz mu'minlarni o'zaro bir-birlariga rahim shafqatlilikda tawadihim do'stligida ta'atufihim mehribonlikda xuddi bir jasad misoli. Agar bir a'zo shikoyat qilsa, jasadning boshqa a'zolari bedorlik bilan va isitma bilan boshqalarini chaqiradi. Ya'ni insonni bitta a'zosi bezovta qilsa, hamma a'zosi uxlolmasdan bezovta bo'lib chiqqani kabidir. Alim tukal bazila al-ma'rufa fanba'athat ilayka bi wajifatu shawqi wal-amali. Ma'ruf yaxshi barcha biladigan sarflashni men senga o'rgatdim. Mendan senga orzu va shavq undovlari hosil bo'ldi.